Rasman ayol kishini eriga tantiqlik qilishi, eriga xalqqa ona qilib aytganda yaxshi ma'noda o'ligini tashlab olishi bu doim yoqimli hodisa. Mana nazarimda aytgan zo'r ta'rif berdingiz. Mana siz gaplashdingiz-ku. Gaplashdingiz-ku nahotki Dilnoza erka ayol emas. Bo'lis masalan. Yo'q, ro'y-ros gapiring. Unaqa o'xshatmadingiz siz. Yo'q, o'xshatmadim. Men faqatgina bir narsaga o'xshatdim. Juda ham sizni yaxshi ko'radi. Sizni xafa qilib qo'yishdan qo'rqadi. Xotiniga nisbatan gapiriladigan ta'rif gaplarda nafaqat ehtiyot bo'lishimiz kerak. Murosa qilib yashash uchun Dilnozani nima xarakter oilangizdan ushlab turadi? Janjal bo'lmadi deb aytamiz. Gap qaytarmaydi. Birinchi navbatda hech qachon gap qaytarmaydi. Lekin tushundingmi desam indamaydi. Shunisi bor. Tushundingmi desam men tushunmay haqiqiy ham boraman. Aytdingiz-u dedi. Senga yoqish kerak men aytgan gapim. Uni yuzi ko'zi ifoda etib tursa bo'ladi. Biz sizni ham sevgisi hal qilishingizni xohlaymiz. Uyda asosan xizmatkor yoki masalan feodallarcha unga munosabat qilishimizga signal bo'ladigan hamma chaqiriqlarga masalan dinimiz keskin qarshilik qiladi. Aslida shu narsalar bizda sunnat ekan, uni ko'nglini ko'tarish. Endi buni ancha avval bilganman va u kechirim so'ramaydi. U kechirim so'raydi. Men uzr so'rayman. Sezdiladi uni kechirim so'raydi. Uzr so'rayman, ko'nglini olish yo'llarini topaman endi o'zingizdan qolar. Demak, ko'proq xafa qilasiz-da? Garchi u nohaq bo'lsa ham men kechirim so'rayman. Alloh biladiki meni qanaqaligimni. Va Alloh oldiga uyala boshlaymanda. Nima? Demak, hech ham konflikt bo'lmagan hozir degan. Kim bilan? Dilnoz bilan. Nimaga bo'lmaydi? Nimaga idealni qidiryapsiz? Yo'q, menga ma borini aytmaydi. Yo'q, oilada qanaqa janjal bo'lmaydi. Janjal sen menga borib qolish bu baxtingizning indikatorini yana ham mustahkamlaydi. Ya'ni uni monitoringini olib borishingizga. Kechamaylik, ko'nglim iyib ketdi deb naqli yaxshi ko'raman, kechirim so'rab qo'ydim bo'ldi. Yoshimiz ulg'ayib yana ham baxtliylashayotganimizda kam urushamiz. Siz tan oling, kam urusha boshlaymiz. Chunki birinchi navbatda foydasi yo'ligini bilamiz. Baraka toping. Mana foyda bu befoyda urushlar. Ikkinchi oila haqida o'ylab ko'rganmisiz? Hamma erkaklar qatori ha. Qanaqa payt erkak kishi o'ylaydi ikkinchi ayol haqida? Hamma erkaklarni qo'rqitib yubordingiz. Ismlari nima edi? Mohir. Mohirbek qanaqa paytda o'ylaydi? Endi shunaqa ishontiradilar, men umuman xayolimga kelmagan deydi. Unda sekin odam qo'ying. Ha, qo'ya. Unda kechga qoldingiz-u. Yo'q. Chunki so'ralmaydi-da birinchi xotindan. Hurmatli ayollar, o'zingiz uchun bilib qo'yinglar, demak, erkaklarni puli ko'p bo'lsa ikkinchi xotinni bemalol orzu qo'sharkan. Yo'q, to'xtang. Mana men tugatolaman. Yo'q, kesib tugatasiz. Erkaklarning pulini oxirgacha ishlatinglar. Qoldirmanglar. Ha, men nimalar qilib qo'ydim? Zinhor va zinhor. Dilnoz shu bola bilan ko'zing qaradi. Hozir senga katta uylar bor, katta uylar bor. Boylardan qiziqishyapti. Unga bersak hovlisi supurib o'lib ketasan. Shu bolaga xo'p degan. Qaynonam yerimasdan qaynatam bilan Piskentga kelib hovlimizni ko'rib ketishgan. Devori ham yo'q atrofda. Farzandli oilalarda romantika saqlab qolish qiyin. Unga qanaqa katta dasturxon atrofida oqqan qaymoqli non qiyom, yana botirib yeysan, qanaqa romantika bo'lishi mumkin. Nima foyda urushlardan, arazlashib yurishlardan, qozilashib yurishlardan deydi-yu. Uzr Dilnoz. Assalomu alaykum, YouTube'dagi qadrdonlarim. Ko'rsatuv avvalida like bosishni, qo'ng'iroqcha bosib qo'yishni va izoh qoldirishni unutmang. Demak, bugungi qahramonim tele radio boshlovchi Jamshid Umrzoqov. Assalomu alaykum. Kim sizni 40 yillik do'stim deydi, ketib olishdi qani. Bitta telefon olib ketib yubormoqchilar-da. Assalomu alaykum. Kuzatishyapti. Albatta, albatta. Yaxshimisiz, yaxshimisiz. Qulluq-qulluq studiyada, ham studiya, ham uy. Jamshid Umrzoqov 1984-yilning 25-yanvarda Toshkent viloyatining Piskent tumanida tug'ilgan. Tumandagi 8 yillik umumta'lim maktabini bitirgach, u 9-sinfdan boshlab Toshkent shahrida joylashgan Alisher Navoiy nomidagi istidodli bolalar litseyining suxandonlik sinfida tahsil olgan. Keyin esa O'zbekiston Davlat Jahon tillari universitetining xalqaro jurnalistika fakultetiga o'qishga kirgan. O'qishi bilan birgalikda Toshkent radio kanalida ham ish boshladi. Universitetni tamomlagach, uni Toshkent telekanali va O'zbekiston telekanallariga ishga taklif qilishdi va u bir paytning o'zida ikkala kanalda faoliyat yurita boshladi. Jamshid Umrzoqov 2016-yildan boshlab O'zbekiston 24 telekanalining tahlilnoma informatsion dasturida suxandonlik qilib boshladi. Bugungi kunda u oliy toifali diktor va shuhrat medali sohibi. Jamshid Umrzoqov o'zining kursdoshi, bugungi kunda mashhur dizaynerlardan biri Dilnoza Umrzoqova bilan 2009-yilda oila qurgan va ularning Soliha, Samira va Oysha ismli 3ta qizi bor. Boshladik-a? Muhtaram do'stlar, Umrzoqov bilan ko'rsatuvning yangi soni efirda. Birinchi sonida men Mirsodiqova bilan deb nomladim.
Shoira bilan uzoq yillar bir dargohda faoliyat olib borganmiz. Shoira men uchun do'stim, maslakdosh. Men uni to'g'risini aytaman, yoshi 3 yosh kamida kichkina qiz bo'lsa kerak dedim. Chunki u hamisha yosh bolalarga yuragi beg'ubor bo'lardi. Shoira, xush kelibsiz o'zingizni studiyangizda. Xush vaqt bo'ling. Rahmat. Yaxshi qolinglar. O'zini studiyasiga nisbatan shunaqa deysiz. Rahmat. Haqiqatda mana shu studiyada o'tirishimga qaysidir ma'noda sizam sababsiz. To'g'risi, Jamshidaki nima gap? Radioga R'ni ham talaffuz qila olmaydigan darajada borganman. Furqat aka, o'sha Zokirov, o'sha ustozimiz, "Sani joying radio emas, efir, facing bilan nimadir chiqarish mumkin, lekin radio emas" deganda siz meni olib qolib g'ijjalab tekst yozish o'rgatgan. Olib ketish tekstlaring nima, so'z olib tashamanmi? Mana so'z yeta olmaysan deb meni qarab tur, mana o'zimga ishonchimmi? O'sha bor yo'g'imdan chiqarishni o'rgatgansiz. Shuning uchun rahmatni boshlayman ko'rsatuvni. Salomat bo'ling, rahmat. Qoyil. Menga ayrim fragmentlarni eslatib bordi. Shunaqa bo'lardi haqiqatda biz o'tirib. Kichkinagina o'sha SSR stullari, stollari qotgan. Lekin kompyuterlar yangi. Lekin men nimadan ham minnatdorman? Bizani harakat qilganimizni ko'rib o'sha paytdagi rahbariyat efirga chiqishga ruxsat bergan. Shunaqa. Ko'zing yetadimi sanab turarlar? Endi ideyalar zo'r desam, ha, o'zicha sallar zo'r komanda yig'ilib olsalar-da. Bo'pti. Farqatiga bilasiz, yarim ovozda xotirjam mana shunday gaplardilar. Haqiqatda zo'r komandir. Zo'r ishlaganmiz. Men hozir hozirga nisbat qilib solishtirsam, o'sha paytdagi xususiy kanallar juda ham oshiq olchi bo'lgan, lekin hozirgi xususiy kanallarning tempi bilan o'sha paytdagi Toshkent 87.9 tempi ustunroq bo'lgan bo'lardi. Chunki bizning blokimiz har doim jozibali, eshitimli bo'lardi. Va men eng mashhur televizion radio eslasam, eng mazza qilib eslaydigan paytim radio bo'lgan. Roliklarni qanaqa o'qitardim sizdan? Ha? Oddiy qilgin, oddiy qilgin. O'zing bo'lgin, o'zing bo'lgin deb. Chiroyli gapirishga harakat qilsam. Bo'ydoq bo'lganmi? Shuni bergansiz demanga. Yo'q, men borganimda endi uylanganman. Uylangan bo'lganman. Ha, unda yaxshi. Endi Dilnozaga uylanganman. O'zim Kustoshga uylandim. Qismat avtomobil metroda yashardik o'shanda. Markazdan uyg'ogandik-da, haligi ijaraga. O'shanda yashardik, esimda. Piyoda qatnash yo'qardi-da. Chunki alleya bo'ylab kitoblar sotadigan joydan o'tasiz. Moviy gumbazlar restorani orqasidan, keyin u yoqqa Alisher Navoiy opera balet teatridan, bulvar, bulvardan Amir Temur xiyobonini kesib o'tardim. Pishkum piyoda yurish yo'qardi o'shaning uchun. Ko'rsatuvimizning bir ikkinchi nomi Erbermo Jonbermo. Dilnozaxon bilan ham intervyu qilganmiz. Siz Piskentliksiz. Dilnozaxon g'ir toshkentlik qiz. Uylanishga qo'rqmaganmisiz? Cho'chimaganmisiz? Baribir toshkentlik qizda boshqacha bo'ladi, piskentlik qizda boshqacha bo'ladi-ku. Soddaroq bo'ladi, endi to'g'risini tan olish kerak. Aynan siz jahon tillarida o'qiydigan qizga uylangansiz, toshkentlik. Bitta qizida, Dilnoz bitta. Dilnoz bitta qiz va qaynim bitta o'g'il, ikkita farzand. Yo'q, Dilnozaning ko'zida mana shunday yuragidagi sevgini aks ettiradigan nazar, nigoh ko'rganman. Aksincha, undagi bu signal meni hech kelamasdan turmush qurishimizga sababchi bo'lgan. Agarda men bir daqiqa avvalroq o'sha dars jadvalini oldidan ketganimda, balki hozir boshqa odam bilan yashayotgan bo'lardim. Qanaqa dars jadval aytib bering. Ular ingliz potokida edi, yevropa potok bo'lish kerak edi, ingliz potoki bo'lsa. Biz o'zbek potoki, men ispan tilida o'qirdim chog'i. Dars jadvalini oldida birinchi qavatda Jahon tillari universiteti xalqaro jurnalistika fakultetida kelib, keyin bir so'zni siz ispan tilida o'qirmidingiz? Mana bu so'z ispan tilidami deb so'raganda dars jadvalini oldida shoshib kelgan. Ha, ispanda o'qiyman desam, defilie so'zi bor. Defilie endi aytilishidan qaysi tilga o'xshaydi? Mana bir shogirdligingizni esga olingchi, defilie qaysi millatning tiliga o'xshaydi? Oxirgi urg'u tushsa yoki Belgiya yoki Fransiya bo'ladi. Fransuzcha so'z bo'lgan, fransuz tilidagi defilie so'zi degan. Keyin yo'q, bu fransuzcha yuring deganman. Leylani tanisman? Leyla degan radio boshlovchi bo'lardi, uning ismi Nodira. Nodira fransuz guruhida o'qirdi. Yuring Nodira bilan so'rayman dedimda. O'zi Nodira bilan shundoq ham tanish bo'lgan ekan. Keyin Nodi qaravorgin, o'rta men bu shundoq defileni tarjimasi, o'sha savodli tarjimasi kerak, grammatni tarjimasi kerak desam. Xo'p degan, keyin ertasi kuni rahmat, o'sha kuni ishingiz bitdimi deb so'raganman, luqma tashaganman. Foyeda ha, ishim bitti, rahmat degan. Keyin shu bilan suhbatlashib ketganmiz. U qiz ilgaridan menga yoqardi, bilasizmi? Men u paytlari
Koreya seriallarida birinchi qahramonlar yoqmasdi. Menga o'zi birinchi o'rinda turadigan qahramon yoqmaydi. Marina Klaradan ko'ra Linda obrazi eslang, qanaqa jozibali qiz bo'lgan, erkatoy bo'lgan, haqiqiy qiz bola bo'lgan. Qiz bolachi latofatli, jozibali, nafis bo'lish kerak-da, mana talabim bo'yicha nafis albatta bo'lishi shart. U meni ko'rayotgan opa-singillarimiz ko'nglilarga kelmasin. Bu meni shaxsiy talabim, mana o'zimni talabimda erkak sifatidagi ayolimga yoki turmush o'rtog'imga qo'yadigan talabim u nafosatli, azokatli yozgina o'sha ayol bo'lish kerak-da xullas. Qanaqa ifoda qilsam, hech kim ko'ngliga tegmaslik kerak-da. Lindada shunaqa tantiqlik bordi. Yoki masalan Koreya seriallarini eslang. Birinchi qahramon kechirasiz-ku, Jung Sang tirik bo'lsa unga o'tib ketadi, bo'lmasam radio boshlovchi bola bor, radio rejissyor bola bor. San Hyuk. Unga o'tib ketadi. Yoki undan keyingi fasllarda. Endi biz o'sha davrda o'sganimiz uchun tomosha qiladigan boshqa narsa yo'q edi. Bizni aybga yo'ymaysizlar. Shuning uchun ham biz qiyoslaydigan narsalar o'sha paytdagi o'tish davridagi filmlarni ko'rganimiz bilan chamalaymiz. O'sha paytda menga Yujin yoqmagan. Yujin shunchalik ham turuqsiz bo'ladimi? Bir inson bir yigit seyapti. Mana ikkinchi plandagi jozibali, har doim o'ziga aro berib yuradigan qiz menga yoqqan. Cherinmidi? Dizayner qiz. Undan avval esa eslang, dizayner yetim qizcha va bir musiqachi bola haqida serial ketgan. Qalbim chechagi. Bularni ta'sirida men ichimdagi qidiruvga munosibroq bir insonni topgan. Masalan, birinchi ko'nglim tushib qolgan, birinchi sinfda ko'nglim tushib qolgan qizam sochini Koreya kesgan uchun yoqtirganman-da. Buni masalan Dilnozaga ayolimga aytib bersam, siz uslub deb bobida o'sha paytdan sekin sizda nimadir ekstra qobiliyat bo'lgan ekan-da dedi. Ekstra qobiliyat qaysi ma'noda o'sha uslubi, didi, go'zallik. Eslang, axir kirib kelishim bilan nimaga men sizga chiroyli xushomad qildim do'st sifatida? Kimim ham? Kostyumingiz juda chiroyli tanlangan ekan. Koreyski stilda o'shanchimmi? Yo'q, gap Koreya, Latin Amerikasida emas. Biz shuning uchun aytayapman, Shora, biz o'shalarni ko'rib stilni bo'lgansiz, xato bunaqa bo'lmagan. O'sha seriallarni ko'rishimiz bizani o'tish davrimizga to'g'ri kelgan, Shora, eslang, shuning uchun ham biz o'sha paytdagi person, masalan, Marina Clara yoqmagan menga, haqiqatda yoqmagan. Esmeralda ham yoqmagan. O'ziga qarab yurmagan qiz bo'lganmi nazarimda. Ha, bo'yantirishgan chiroyli. Demak, Dilnoza juda o'ziga qarab yuradigan qiz bo'lganmi? Ha, Dilnozada ozgina shunaqa endi joziba bo'lganda, nima, maktab nimasi? Maktab o'zimga yoqsa bo'ldi, o'sha paytda meni maftun qila olgan. Chunki o'sha kursdoshlar dizayner bo'lgan. U Gulnora Karimova bilan Osiyo Ramza dizaynerlar, modellerlar assotsiatsiyasi bilan dizayner va modellerlar assotsiatsiyasi, agar to'g'ri aytayotgan bo'lsam, o'shanda ishlagan. Koordinator bo'lib ishlab yurgan talaba paytida. A, men ham talaba paytimda radioda ishlaganman. Esingizdami nima qilardik? Qaysi kundaliklarni qilardik? Art Week, Stylus. Birinchi kun, ikkinchi kun qimash o'qirdik. Shoirga bir narsalar yig'ib kelib, esingizdami? Kurant yonidagi o'sha moda namoyishlaridan bir narsalar ulanib beraymi? Dardi zo'r bo'lardi, shoirasam kech paytga vaqtim yo'q deb uyga ketardik keyin. O'shaning uchun gap modada emas, gap risoladagidek ko'rinishga ega bo'lishdanmikan, shunaqa qo'yiladigan talablarga, shuning uchun ham. Lekin hamma hayron qolgan, kursdoshlari sevgilarini payqamagan. Siz hozir menda kelganingizda ham savol-javob qildingiz-da, o'shanda payqamadingiz ko'p narsalar. Men aytdim-ku, men ozgina sinxronman, yopiq odam emasman. Shunchaki oshkor qilishdan ma'nini bilmayman-da, chunki sen shunda ham baxtli bo'lsang-ku, oshig'ing olchi bo'lsa-ku, buni atrofdagilar idrok qilayotgan bo'lsa-yu, unda nima ma'no bor? Buni yana ovoza qilishdan degan talabim bor-da. Men baxtli turmushini, baxtli xushchaqchaq yashayotganini ko'zgu qilayotganlarga hech qanaqa gapim yo'q. Men ulardan aksincha ko'rib xursand bo'laman. Dilnoz qara, masalan, falonchi bir joyga boribdi, yur boramiz. Aksincha olaman, yashirmayman. Masalan, yo'q, o'zlar paytingizda ijtimoiy tarmoqlar bo'lmagan. Shunchaki mana kursdoshlar atrofingizdagilaringiz, hattoki shunaqa deshganda, yo endi Dilnoz eng yaxshi variant. Dilnoz eng yaxshi variant, ya'ni? Eng yaxshi variant, chunki u sevgi bo'lmadi, Jamshid sevmadi Dilnozani, sevib uylanmadi degan. Dilnozchi. Dilnoz sizni yaxshi ko'rgan ekan.
Yo, Dilnoza yaxshi ko'rgan. Qanaqasiga yaxshi ko'rmagan odam yashash qiynar. Choyra men ota-onadan uzoq yashagan bolamanda, ancha yoshligimda. Men bu gapni Dilnozaga ham berganman. Xudbinroq kayfiyatda o'sganman. Xudbin odam nahotki o'z yoqtirmaydigan telefonni xarid qiladi. Mayli odam ekan-ku. Men aytayapman, men sizga shuning uchun isbotlab olib kelyapman. Men o'sgan davrda moda, chiroyli qizlar, ikkinchi plandagi eslang hali Yujin endi o'lib qoldi haligi sariq sochli yigit ko'zi haligi xira ko'radigan yurt nimaydi ismi? Jun Sang o'lib qoldi. Keyin yig'ilishdi-da, o'shanda menga har doim titratadigan bitta fragment bor. Oybarchin Bakirova xudo rahmat qilsin ovoz berganlar-da. Yaxshimisizlar? Men Amerikadan o'qishdan qaytyapman degan. U sinfda o'qib yurgan paytida yo'q Cherin obrazi juda chiroyli, nazokatli qiz ekan. Qoyil ediganman-da. Va Amerikadan faqatgina qaytayotganini o'sha ovoz kuchaytirgich orqali telefonda aytyapti-da. Yaxshimisizlar deyapti yoki emailiga yozadimi? Men qaytyapman Amerikadan dedi. Sinfdoshlari qatori butun mamlakat kutganmiz. Cherin o'ziga birinchidan aro beradigan qiz qanday o'zgardi ekan? Rejissyor qanaqa yondashuv qildi ekan? Va jingali mayda jingali sochli qiz kadrda paydo bo'lganda Cherin deganman o'shanda. Yoki Linda rolida Gabriella Spanik ilk bor suratga tushgan. Eslaysizmi bu titrni? İlk rol bo'lgan. İlk roli bo'lgan, lekin qanaqa jozibali bo'lgan. Rasmi ayol kishini eriga tantiqlik qilishi, eriga xalqqa qanaqa aytganda yaxshi ma'noda o'ligini tashlab olishi bu doim yoqimli hodisa. Lekin Dilnoz unaqa qizlardan emas? Kechirasiz. Nimaga unaqa qizlardan emas? Balki u o'zi yaxshi ko'rgan sohasiga mukkasdan kirib ketib ishlayotgani uchun unga nisbatan qarashlar mehnat sevar deb o'ylaysizlar, lekin u bitta ishga kirishib ketsa har doim shunaqa ishlaganda, har doim. Mana nazarimda aytgan zo'r ta'rif berdingiz. Mana siz gaplashdingiz-ku. Gaplashdingiz-ku, nahotki Dilnoza erka ayol emas deb o'ylaysiz masalan. Yo'q, ro'y-ros gapiring. Unaqa o'xshatmadingiz. Yo'q, o'xshatmadim. Men faqatgina bir narsaga o'xshatdim. Juda ham sizni yaxshi ko'radi. Sizni xafa qilib qo'yishdan qo'rqadi. Bularni bilmagan ekanman. Men kadrda xulosalaringiz. Za kadram. Xafa qilib qo'ymaydi. Ayol kishi sevganini bildirib turishi yaxshi-ku. Uni yuzi ko'zda ifoda etib tursa bo'ladi. Biz sizni ham sevgisi hal qilishingizni xohlaymiz-da. Ha, endi qanaqasiga siz hozir to'xtamay ayolim haqida gaplashyapsiz. Bu auditoriyada erkaklar ham tomosha qilishadi-da. Biz tabiatan bizni taqvoyimizga binoan xotiniga nisbatan gapiriladigan ta'rif gaplarda nafaqat ehtiyot bo'lishimiz kerak. Juda ham iloj bo'lsa yopilishimiz kerak. Bu mani granitsam, bu mani chegaram deb. Xo'p, ko'rsatuvning asosiy vazifasi qanaqadir bir ikki yo'lda turgan va turmushida bitam kelayotgan insonning murosiga yoki bir javob topolmayotgan insonlar. Ha, shunaqa oilalarga sizdagi oilalarni bir misol qilib ko'rsatish. Unda o'sha raspisaniya, dars jadvalini oldiga borishlari kerak ular. Ular mani o'sib yashagan muhitimda shuncha shunaqa ayol qanaqa bo'lishi kerak, mana uzoq yillar bir murosa qilib yashash uchun Dilnozani nima xarakter oilalar ushab turadi, janjal bo'lmadi deb aytolmaydi. Gap qaytarmaydi. Birinchi navbatda hech qachon gap qaytarmaydi. Lekin uzr Dilnoz. Tushundingmi desam indamaydi. Shunisi bor. 90% da desam ortib boraman. 70% tushundingmi desam bir narsani qat'iy talab qo'yib, mashinaqa tushundingmi desam indamaydi. Tushundingmi desam, men tushunmay haqiqiy ham boraman. Aytdingiz-u, deydi. Sanga yoqish kerak men aytgan gapim. Sen buni jamshidagi o'sha bir gap bor haligi. Bizda o'zbekchilik bor va musulmonchilik bor. Men o'zbekchilik nuqtai nazaridan ko'p narsalarimiz xato bizda. Xato, masalan, ertalab turib nonushta tayyor bo'lish kerak. Kelganingdan keyin uyla toza bo'lish kerak. Yakshanba kuni faqat ayol kishi uy tozalash kerak. Shunga o'xshagan eski stereotip qarashlarimiz bor. Masalan, ayol kishini uyda asosan xizmatkor yoki masalan feodallarcha unga munosabat qilishimizga signal bo'ladigan hamma chaqiriqlarga masalan dinimiz keskin qarshilik qiladi. A bizga har doim g'alati erishdi uylani, ha, erkak deb qo'yamiz, qo'lida patnis bilan qahva olib kirib kelsa ertalab turmush o'rtog'iga. Aslida shu narsalar bizda sunnat ekan, uni ko'nglini ko'tarish. Endi buni ancha avval bilganman va shuning uchun ham hozir men bir narsalarni misol qilib gapirsam, bu shaxsiy chegarada uni bosib o'tishlarini nafaqat xohlamayman,
gapirishni shunchalik qolamanda, shuning uchun bu ayol kishi bo'lsa, gapirsa gapirgandir, lekin turmush o'rtog'i sifatida bir narsani komil ishonishmayapman. Bizda juda katta muhabbat bor, juda katta tushunish bor desam, muhabbatni chegaralab qo'ygan bo'laman. Tushunish muqarrar bor. Lekin juda katta muhabbat bor. Eshitgisi kelayotgan bo'lsa, men undan ko'p kechirim so'rayman. Baqirib qo'ysam. Ha, u kechirim so'ramaydi. U kechirim so'ramaydi. Men uzr so'rayman. Sezdiradi uni kechirim so'rayman. Uzr so'rayman, ko'lini olish yo'llarini topaman endi o'zingizdan qolar. Demak, siz ko'proq xafa qilasiz-da? Garchan u nohaq bo'lsa ham, men kechirim so'rayman. Yo'q, men o'zimni allakim yasamayapman, muhtaram tomoshabinlar. Mana shoira bilan kadr ortida ham suhbat qildik. Jinim suymaydi, o'zimni kimdir meni maqtaganda yoki o'zimni ideal qilib ko'rsatishdi. Ideal bu shu qadar zerikarli va shu qadar monoton hayot tarziki, har bir odam original bo'lgani zo'rda. Chunki standart bo'lish umumiy talablarga javob berish degani. Umumiy talablarga javob beradigan umumiy jamiyat bor. Umumiy jamiyatda ichida bir xil bo'lib turish bu shaxsan meni qarashimcha zerikarli, lekin original bo'lish, ya'ni hammani o'zidan o'zi bo'lishi, hech kimga o'xshashga intilmasligi, hech kimga taqlidan yashamasligi. Bu qanday go'zal falsafa. O'zingizni hayotingizni mazza qilib yashaysiz, xatolari bilan. Bu yuzim semizroq, bu yuzim ingichkaroq. Mana bu yerda shiramim bor, masalan, uyalmasdan bitta tishim bor. Originalni o'rgatgan insonlardan bittasi menga shular. Ya'ni hech narsadan istihola qilish kerak emas. Sizni ko'taradigan standartlar emas, umumiy talablar emas. Sizni ko'taradigan originallik. Kerak bo'lsa o'sha ayblaringiz. Ha, va ko'pchilik savol beradi. Nimaga men undan zo'rroq aytaylik, undan zo'rroq faktorlarim bor-ku. Dilnozani masalan, dizayner, turdosh dizayner ham kasabalar aytish mumkin. Nega men undan yaxshiroq bichimga egaman, zo'rroq tikaman-ku, lekin nimaga undan o'tib ketmayapman? Yoki u meni yo'limda to'siq turibdimi-kan? Ya'ni biz bitta yo'lni tanlab qo'ydikmi-kan? Yoki bo'lsam, Dilnoz ham kimga nisbatandir shunaqa deb o'ylash mumkin. Masalan, bichimlarim zo'rroq-ku, nimaga undan o'ta olmayapman degan qarash bo'lishi mumkin. Yoki mana masalan, men oliy toifali diktor sifatida qiz yigitlar nimaga ulardan xuddi ular kabi ravonroq gapiraman. Ulardan ham chiroyliroq, o'ktamroq nutq qilishga harakat qilyapman, lekin nimaga odamlar haligacha falonchi yif deydi? Nimaga ekan deydi? Yoki masalan qizlar nimaga Dildor Rustam va Nilufar sotib oldingiz deydi? Nimaga ekan deyishadi-da? Chunki ular original. O'zining yo'nalishini originali, standarti emas. Standart shu qadar zerikarlikki, shuning uchun ham muhtaram Mirsodiqova bilan loyihani nomi shu proyektni tomosha qilayotganlar juda ham birinchi navbatda iltimos qilaman, mendan maqtanchoq odam ko'rmasligini juda ham xohlardim. Chunki qanaqa insonligim o'zim bilaman-da. Agar kimdir meni maqtasa, men uyalaman. Ichki ovozim nima bo'ladi? Shoir aytaman-ki, Alloh biladi-ku meni qanaqaligimni. Va Alloh oldida men uyala boshlayman-da. Unaqa emas-ku. Masalan, keng fe'llik, umumiy ta'riflar bo'lsa, ha, mayli ko'nasiz, mayli insonga xos bo'lsa, lekin fenomenal bir ta'riflar ketsa, qo'yilay, men endi 35 yoshli yigitman. Endi 30dan oshdim. Bolalik 4 ta opasini turmushga chiqishiga behuda urinadigan kichkina Jamshid. Har safar laganda katta savatlarda keladigan shirliklarni ko'tarib kirayotgan sovchilarni kuchiga yechib oldiga quvib soladigan Jamshid. Nimaga opammi, opalarimmi shirlikka almashtiryapsizlar? Men ozgina katta bo'lay, o'zimo beraman dedim. Opalarim yig'lashardi, ishongan ekanman-da. Keyin bilsam bu taqdir azalaga. Do'stlik yaqinda mana yaqin Piskentda 3ta do'stim bor edi, juda yaqin do'stim. Keyin Bekobodda Azizbek degan do'stim bor. Keyinchalik maktabim Toshkentga ko'chirilgandan keyin bu yerda juda ko'plab do'stlar orttirdim. Do'stlik bilmadim, bu haqda mani mahallamda o'sgan Alisher o'rtog'im aytsa bo'lardi. Cho'kotganda qutqarib qolganman. Menimcha suzib qoyillatib qo'ymasdim-u, lekin shu pishirib qo'yotganda yordam berganim esimda, o'sha do'stlik. Agar, ya'ni Alisherga shu savolni berganingizda do'stimga, u shunaqa deb javob bersa, ajoyib do'stingiz bo'lgan ekan degan bo'lardi sanayman. Hozirgi paytdagi do'stingmi yo bolalikdagi? Hozirgi payt. Unda Soliha. Katta qizim. Yaxshi chiqishamiz, bittada tushunadi va uni ham bittada tushunaman. Yaxshi suhbatdosh bo'lamiz va bu rishta uzilib qolmasligiga men
astoydil harakat qilaman. Chunki katta qizim katta yoshga kirib borgan sari bilasiz, o'tish davri bo'ladi. U davrda o'sha psixologik unga xayolan gaplashuvchi odamdan tashqari haqiqatda real so'zlashuvchi suhbatdosh kerak bo'ladi. Shuning uchun do'stim deb qo'yaman. Ya'ni bizda qaynona va kuyovdan ko'ra boshqacharoq munosabat. O'g'il sifatida juda yaxshi ko'radilar meni. Qaynonam uylarida kichkina bir tutun chiqsa ham albatta meni chaqiradilar. Biladilar, garchi Jamshidni yakshanba kuni tahlilnomasi bor yoki to'g'ridan to'g'ri efir bo'lishi mumkin. Kechki paytlar o'zingizdan qolar gap yo'q. Turli tashkilotlar bilan, tashkilotchilar bilan o'zimni shartnomamga binoan xizmatda bo'laman. Lekin baribir chaqiradilar shu nuqtai nazardan. Qaynonalikni uddalayaptilar, kuyovlikni qanchalik joyiga qo'yayapman, buni bilmayman. Bilasizmi, elektra rang deyiladi, yo'q, buni hammasi shu mana bu fasadingiz rangida choponlar bo'lar deysiz. Siz ton deylarmi, chopon deylarmi? Balog'at yoshiga yetayotganimda onamlarga shu chopon yoki ton degan so'zni esimdan chiqarib qo'yganman-da. Ona, ani palto bor deganman. Palto bor. Paltoni ham nimadir deyishadi, paltadir deydi. Ani palta bor-u, ko'k palta bor-u, no iplar uzun, uzmasdan tikib chiqilar ekan. Cho'ntagi yo'q, yoqasi ham yo'q. Shunaqa palta bor ekan. Kiyin kiyotdi maktabga. Yo'q, maktabga emas. Uyda kiyim kiyotdi. Mana bahor keladi. Yaqinda qo'ylarimiz, mana bolalari qo'y boqishim kerak. O'sha palta bor-u, oxirini bilasizmi nima tushuntirganman? Nom kelmadi deb. Ushlaringan palta deganman. Kurash tushadigan palta. Kurash tushganda polvonlar kiyadigan o'sha chopon edi. O'sha beqasammasda oddiy chopon. Sizlarga matodan bo'lsa kerak. Bu albatta efirda aytib bo'lmaydigan narsa, lekin mayli, ko'rsatuv nomlari, shaxslar nomlarini aytmayman. Piskent tumanida tadbir bo'lardi, biron bir tadbir bo'lardi, o'zim piskentlikman. Har holda o'sha bo'lishi kerak. Ha. O'zim mustaqil topgan daromadim, o'sha tadbirni katta videokameraga olishardi, kassetalari bilasiz, mana shu katta kitoblaringizdek bo'lardi taxminan. O'sha kassetani olib borib, ertalabki ko'rsatuvga, televideniyaga, Paxtakorga borardim-da. Shu ko'rsatuvni efirga ketishiga menga ular gonorar yozishardi. O'sha aytaylik maktabdagi yoki hokimiyatdagi, hokimiyat balansidagi muassasalarda bo'lib o'tgan tadbirlarni yoritib berishda hissam qo'shganim uchun ular ham gonorar berardi. Ana o'sha narsa bo'lar. Ha, bu mutlaqo haqiqiy nima desamkin, choychaqalan sal teparoq versiyadagi edi. Bu savolga har doim javob beraman. Og'ir kun inson yashash ssenariysida bo'ladigan og'ir kunlarni hisobga olmasa, menda unaqa og'ir kun bo'lmagan. O'g'il bola sifatida masalan och qolib ketishim mumkin bo'lgan. Hali oilali bo'lmaganimda yoki oilali bo'lganimdan keyin o'zgina mushkulot, sinovlar to'g'ri kelgan yoki kimnidir yo'qotish, xususan onamlarni yo'qotish kunlarini ham men og'ir kun demayman. Bu endi qazoiy qadar sinov. Bunda unga qanchalik bardoshli bo'lishimizni sinaydi. Shuning uchun bilmadim, og'ir kun deb ayta olmayman. Og'ir kun haqiqatan bo'lmagan. Men agar hayotimni shu paytga qadar Umrzoqov Jamshid maktabdan to universga qadar Umrzoqov Jamshid bo'ladi, birinchi ismlar dominant bo'ladi-yu. Va Jamshid Umrzoqovga aylanayotgan shu davrimga qadar hisoblasam, og'ir kun deb bo'lmaydi-da. Agar biron bir haqiqatda og'ir ishlarni qilayotgan tengdoshimga shu intervyuni ko'rsa, erishdinglar, ey o'g'il bola, shu ham og'ir kun bo'libdimi deyshadi. O'shaning uchun men og'ir kun demayman. Garchi yashirmayman, masalan, fursat bo'lgan siz bilan bitta radio komitetda ishlaganimizda kvartiramga ketishga yo'l kira bo'lmasdi. Endi birinchi yillari men radioda uxlab qolardim, oylab. Buni o'sha yerda ishlaydigan opamlardan ham yashirardim va hammangizdan yashirardim. Shu yerda uxlab qolishga to'g'ri kelardi-da. To gonorarlar oyligimiz chiqqunicha. Talaba bo'lganimizdan keyin keyin kvartirada masalan haftalab svetimni o'chirib ketishardi. Svetga pul to'laganman, yoqmagan, shunaqa paytlar ham bo'lardi-da. Hammayla deb keyin universitetda dars qilardim yoki bu kafeda qilardim. Shularni qiyinchilik desam, biron bir eshitgan yigitni ensasi qochishi mumkin. O'g'il bola shu ham qiyinchilik bo'libdimi deb. Lekin u yerdagi psixologik bosim ostida yurish, sandan chiqarmikin Jamshid deydigan savollar oldida ro'baro turib qolish va hech qanaqa javobsiz o'tirish. Bu dahshat aslida, chunki ongli ravishda siz idrok etyapsiz, bu qiyinchiliklarni ko'ryapsiz-da, shunaqa sinxron yashaysanmi, shunaqa monoton hayot kechirasanmi? Bu dahshat. O'zgarish bo'lmaydimi degan narsa. Yoki bilasiz, siz ham mana ishlagan dargohda zo'r rahbariyat qo'llab-quvvatlashadi. Darvoqa men rahbariyat va ustoz bobida juda yolchigan odamman-da, har doim. Masalan, hozir
ukalarim, shogirdlarim, singillarimga aytsam, masalan bizga O'tkir Hoshimov dars o'tkazdilar. Ozod Sharafiddinov litseydaligimizda kelib dars o'tardilar. O'sha imkoniyatlar cheklangan bo'lishiga qaramasdan, yoshlari katta bo'lsa ham, 9-sinf, men 9-sinf bo'lsam, kechirasiz, men boya kaseta tashlash bor, u 8-sinfda bo'lgan ekan. Chunki 9-sinfda litseyda o'qiyotganda rejim qat'iy bo'lardi, u yerdan chiqish mumkin emasdi. O'shanda 9-sinf adabiyot darsligimmi, yozgan odam bizga darsga kirardi. Ustozlar bo'ldi. Keyinchalik televiziyada qachondir o'zimga savol qo'yaman. Qachondir milliy teleradio kompaniyadan ketishimga to'g'ri kelib qolsa, fikring o'zgarmaydimi deb. Va ishonch bilan ichki ovozim aytadi. Endi o'sha paytdagi ziddiyat bo'ladimi yoki o'zimning qarorim bo'ladimi, nima bo'lishini qat'iy nazar. Baribir bu odamlarni menga qo'shgan birinchi hissasi muhim. Keyinchalik qanaqa qaror bo'ladi, keyinchalik qanchalik ular topshirayotgan missiyani bajara olishim yoki ularni menga nisbatan chiqargan qarorlari, xulosalari menga muhimi ularni birinchi menga bergan yordami. O'sha Jamshid Umrzoqov bo'lib ko'rina boshlashimga juda katta qo'shgan hissasi har birlarini. Raisimizdan to hozirgi yelkama-yelka ishlaydigan. Yaqinda bir ko'rsatuvga bordim deb, adashmasam Milliy kanal dedi, bir ayolni 4 ta qiz, adashmasam 4 ta qiz farzand dunyoga keltirgani uchun eri javobini berib haydab yuboribdi. Qiz bolani rosa yaxshi ko'raman-da o'zi. Chunki qiz bor yo'lak jannatga yo'l deydilar degan shoirimiz gaplari bor. Buni prezidentimiz ham juda bir faxr bilan 8-mart xotin-qizlar bayramida nutqlarini asosiy debochasi qilib tanlab olganlarda juda chiroyli iqtibos keltirganlar. Shuning uchun ham men taxminan bo'ydoqligimdan 5 yil avval bir odam bilan ko'rishganman. Ular bilishimcha bitta podyezdda ko'p uylar bo'lgan, serfarzand odam bo'lganlarda, shu bir turmushga egalar. Shularning faqat qizlari bordi. Bilishimcha 5 ta edi, yanglishmasam. Hech qaysini 10 ta, bittasini 10 ta o'g'ilga almashmaydilar. Keyin o'shanda ham menda savol bo'lgan, qanaqasiga almashish mumkin? Albatta-da, hammas qizlari uyini qarang, farishtalar turibdi deb. Endi 5 ta o'g'ilmiz. Chunki menda irsiy koddan kelib chiqargan bo'lsam, o'g'il farzandli bo'laman inshaalloh. 10 yurimda o'g'il farzandga nima deydi? U avlodda ham, bu avlodda ham menda bor. Bu narsadan ko'lim to'q, lekin shu paytgacha masalan zamonaviy tibbiyotni metodikalardan foydalanishga urinmaganmiz. Birinchi qiz, ikkinchi qiz, uchinchi qiz hech xafa bo'lgan payt yo'q, chunki qarang mana Soliha tug'ilganda xursand bo'lganmiz, muqarrar bu birinchi farzand. Samira tug'ilganda esa uni allaqachon qiz bola ekanligini aytishgan bunga. Birinchi navbatda o'zingizni tayyorlaysiz, ikkinchi navbatda bittada ko'nasiz bo'ldi, boshqa gap so'z bo'lishi mumkin emas. Chunki men hech qachon xohlamayman va xayolimga ko'chasiga ham kelmaydi. Kelmagan narsani xohlamaysiz muqarrarku, masalan. Qizmi deydigan narsada Dilnozada qanaqadir kishi bilmas o'kinish paydo bo'lishini xohlamayman. Chunki qiz bolalardan bizni oilamiz yolchigan, opalarim, mana birlarini taniysiz, ikkinchilari Fatima orqali g'oyibona taniysiz, eng katta opam qizlari. Shu nuqtai nazardan endi Samira bilan Ayşe'nin ortasında 7 yıllık tanaffüs oldu. Bana Ayşe hazır 1 yaştan aşken olsa, Samira Khan 9 yıl olsa da şuna kabul edildi tahminen. 7 yaşlı tanaffüs oldu. Şimdi öyleyim. Oğul mu kız mı farkı var mı? Muhumuz sir farzant ailede olsun adam için. Ben şimdi talabım Allah kadar kıyamış. Yani şey, kuk farzant olsun. Turtansı ki doğrusu turmuş ortağım ham. O'g'il bo'lsa-chi, bizga qiz kerak-chi. Ha, mana endi bizda xavotir bo'lishi mumkin. Shu bahona aytaman, bizda yangilik bor. Lekin uni hali jinsini bilmaymiz. Lekin men yana 2 o'g'il tug'sam ham xursandman, chunki qizligimni orzu qilardim. Lekin turmush o'rtog'im shuncha endi erkak kishiga bar qiz bola yoqadi-da. Qiz bola yoqarish. Chunki uni qiz bola otani farzandi degan falsafa qanaqa bo'ladi yashab ko'rishdi. Ana eshini ochadigan qizlar ekan-da, gap bor-u. Soliha Samira allaqachon titulni Oyshaga berib qo'ygan. Oysha hozir emaylaydi xolos-da, bo'yi uzun farzandlarim, bo'yi tez o'sgani uchun ham o'sha Oyshaxonni ham bo'ylari uzun bo'lgani uchun hali hanuz emaylaydi. Bir yosh shu bir oy bo'ldi, lekin hali emaylaydi. Turadi, 1-2 qadam tashlaydi. Endi yo'l uylarimiz mehmon bo'lgan shekilli, hali marmar bo'lgani uchun ozgina sirpanchiqdi. Yo, muzeyga o'xshaydi uyingiz. Dukur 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 emaylab keladi.
hammasi. U yashash uchun qurilmagan-da, muzey uchun qurilgan uydi. Yashash, men aytganingizdek bola katta bo'ladigan xonada emas-da u. Yo'q, lekin yayriydi ishonim. Keng-ku, xonalar keng-keng yurishadi, emaylar. O'yinchoqlar yotadi, o'sha muzey namo qilib qurilgan o'sha neoklassika deyman. Unda o'sha Oyshani sal naroda pampers yotadi. Umuman muhitga nomutanosib bo'lgan kartinalar ko'rishingiz mumkin. Muzeyda pampers. Jo'natsiz so'z ifodasi sifatida rasmlarni jo'natib qo'yasiz. Qarang, men bu savolni Dilnozaga ham berganman. Agar intervyu ko'rgan bo'lsangiz, sizga ham beraman. Sizning xarakteringiz aytganingizdek hamma narsa yaxshi qilib aytdingiz. Chikki-chikki bo'lish kerak edi. Risoladagidek bo'lish kerak. Chinnidek bo'lish kerak. Menimcha mana qanaqa tekshirsangiz kerak, uylanib kelsangiz ham. Mana shunaqa adam. Hozir endi yo'q. Ha, hozir naqa o'rganishganda. Endi Dilnoza, tikuvchi, dizayner. Men yashaganman tikuvchi xolam bo'lganlarda, uylarni tozalab, yig'ishtirib ulgurmasdim-da. Qanaqa bu ko'p konfliktlarga olib kelsa kerak? Bu ikki xil inson. Biz turmushimizni 1 yildan boshlab uyimizda albatta bizga yordam beradigan inson bo'lgan. Mana qisqa lo'nda javob sizga. Ha. Bo'ldi. Yollab. Ba'zida yollab, ba'zida yo'q. Boshida baribir imkoniyatingiz bo'lmagandir. Endi rang ko'r, hol so'r deydi, to'g'rimi? Ko'rdingiz, ko'zingiz yetmaydi. Endi nima qilish kerak? Chunki dizayner, musavvir. Xalqi, meni bilishimcha ijodkor xalq ozgina o'sha yoymalarning ichida yashash yaxshi ko'rar ekan. Ular uchun tozalik iskanja hisoblanadi. Mana oshpazlikka moyilligi bor odamlar esa ular juda tozalikni yaxshi ko'rishadi. Oshpazlikka pazanda odamlar tozalikni yaxshi ko'rishadi. Tozalik ularning hayot tarzi. Bizda yoyiladigan narsa asosan kiyim bo'lishi mumkin. U ham veshelka deyiladi. Masalan, hozir zalimizda ham o'sha nima derdi? O'sha kiyim ilgichlarda o'sha rolikli g'ildiraylik. Nima? Demak, hech ham konflikt bo'lmagan hozir degan. Kim bilan? Dilnoz bilan. Nimaga bo'lmaydi? Nimaga idealni qidiryapsiz? Yo'q, men borini aytmayman. Oilada qanaqa janjal bo'lmaydi. Janjal bu baxtingizning indikatori. Janjal yoki bo'lmasam san menga borib qolish bu baxtingizning indikatorini yana ham mustahkamlaydi. Ya'ni uni monitoringini olib borishingizga. Keling, sizga soddaroq tilda tushuntirib, tahlilnomacha gapirib qo'ydim shekilli. Janjal bo'lsa siz o'zingizda kechirishga yoki kechirim so'rashga ehtiyoj sezasiz. Kechirim so'ray oldingizmi? Taqvodor insonning ishini qilgan bo'lsiz. Kechirdingizmi? Bo'ldi, endi siz yo mo'min, agar ojiz bo'lsa mo'mina bo'ladi-da. Bu sizning munosabatlaringizni mustahkamlaydi. Endi bir kun kechirim so'radingiz. Erkak kishidadir, ayol kishidadir zarra to'kilish hodisasi bo'ladi. Kechirim so'rab qo'ydim. Kecha mayli ko'nglim iyib ketdi deb nima qilay, yaxshi ko'raman, endi kechirim so'rab qo'ydim bo'ldi. Yoki yaxshigina pulga tushdingiz, 150 dollarga buket olib keldingiz. Shart qo'ydingiz, storiesga qo'ymaysiz. Qo'yma storiesga. Ne, mana oxirgi 2 yildagi talabim qo'yaverma storiesga. Endi Aisha tug'ilgandan keyin biz yana boshqatdan Oyshaga xos yana yosh kelin kiyoladi bo'lsa boshladi. Chunki Soniqa Samiran xolasi alohida uyi naryo burchagida. Biz bu yerda Oyisha bilan andarmonmiz. Unda lekin ungacha ehtimol kuzatgan bo'lsangiz, kuzatuvchilar safida bo'lsangiz, talablar qo'ygan qo'yma. Sanga olib kelganman-ku, nima qilasan? Ularni go'zalligidan boshqalarni ham bahramand qilib, sanga olib kelganman-ku. Ya, xo'p dedi, bir burchaklarni qo'yib qo'yadi, mana shunaqa qiladi. Baribir bor dedi. Keyin Oyisha tug'ilgandan keyin men ham o'zgardim. U ham o'zgardi, ya'ni bor xursandchiligimiz, baham ko'rgimiz kelardi. Ha, Oyshaning sochlari patga o'xshaydi, tutunga o'xshaydi, nima qildi? U bola. Haligi sochlarini tarab bantiklar qilib, foto effekt deylarmi? Foto filtrlarda yasamadi. Yo'q, mana shu bodom qovoq chiroyli qizchalarim navbatdagi qiz. Daroq u meni xursand qiladigani va bir vaqtni o'zida tashvishga soladigani halatdan qizlarimga anaqa. Jamshid, mana 3 qizingiz bo'ldi. Mamnavaramga anaqasi yoshi to'g'ri keladi deb qo'yishadi-da, haligi taniganlarim, ziyolilar. Xursand bo'laman. Rahmat. Xudo xolisa katta bo'laversin inshaalloh. Allohdan hammasi deyman. Nima, yaxshi deb qo'yaman o'zim ichimda. Yaxshi demay, yaxshiroq ota-ona bo'lishga urinamiz endi biz ham. Shuning uchun nima ziddiyat bo'lmaydi bo'ladi, lekin mana shoira siz yoshimiz ulg'ayib yana ham baxtlilashayotganimizni kam urishamiz. Siz tan oling, kam urisha boshlaymiz. Chunki birinchi navbatda foydasi yo'ligini bilamiz. Baraka toping. Mana foyda bu befoyda urushlar nima
Marhaba Karimovning jumlasi bor, nima foyda urushlardan, arazlashib yurishlardan, qozilashib yurishlardan dedi-yu. Menimcha, men Dilnoza bilan ziddiyatga kelganimizchalik insoniyat qaramichalik ziddiyatga kelmagan paytida. Menimcha hamma ham shunaqa bo'ldi. U tamom bizning oilamiz jar yoqasi kelib qoldi dedi-yu. Bo'lgan. Va bildimki, bu bizaniki chiqori, ya'ni hech narsa emas ekan, boshqa janjallar oldi va janjal, urush yulishlardan foyda yo'q. Yulish bo'lmagan. Keyinchalik. Menga mana bilib qo'yinglar, mana shunaqa kuchli bir muhabbatlar oila orqasidan katta-katta janjallar bo'lgan. Ha, yo'q, bo'ladi. Bu ikkinchi oilalar bu. Xo'p, ikkinchi oila o'zingiz keyin olib kirdingiz mavzuga. Ikkinchi oila haqida o'ylab ko'rganmisiz? Hamma erkaklar qatori ha. O'ylab ko'rganmisiz deysiz. Men ha deyapman. Orzu qilganmisiz? Orzu qilmaganman, rejamda ham yo'q. Xo'p, o'ylashingiz haqida gaplashaylik. Nimaga? Qanaqa payt erkak kishi o'ylaydi ikkinchi ayol haqida? Hamma erkaklarni qo'rqitib yubordingiz. Ismlari nima edi? Mohir. Mohirbek qanaqa paytda o'ylaydi? Yo'q, o'ylamayman. To'g'ri, ishlaydigan joy faqat asosan erkaklar keladigan joy, to'g'rimi? Qurilish mollari bozori. Lekin meni endi shunaqa ishontiradilar, men umuman xayolimga kelmagan deydi bu narsa. Endi men ishongan deb bo'ladi. Unda sekin odam qo'ying. Ha, qo'ya. Unda kechga qoldingiz-ku. Yo'q. Chunki so'ralmaydi-da birinchi xotindan. Yo'q, so'ralishadimi? Sezdirib qo'yish kerak-ku. Yo'q, roziligi bir uchi ochiladi, agar buni ko'nsa xursand bo'lish kerak deyishadi, lekin bitta aytaymi? Soliha Samirani maktabi. Juda ajoyib maktab. O'quv salohiyatidan ko'ra shu narxni oshirish bo'ladigan maktabda. U mas'uliyatim. Keyin uyimizdan uzoq bo'lgani uchun maktab. Mani uyim masalan Cambridgeda bo'lsa, u Chilonzor tumanining oxirrog'ida. Do'mbirobod degariga Vosiq ota, Vosiq International. O'shda o'qiydi. Ha, ochilgandan buyon birinchi qaldirg'och Soliha, ikkinchi yil Samirani bo'yi yetdi o'qishga kirishga. O'tdi-da Vosiqdan ajralmaydi. Uyimiz yonida bilasiz qanaqa maktab bor? Cambridge bor. Cambridge maktabi bor. O'sha yerdagi uy olganlarga 20% chegirmasi bor, ikkita farzandga yana 20% chegirmasi bor. Salohiyat juda yuqori. Vosiqdan yo'q, endi qizlarni ko'liga qarayman-da. O'rgangan joy. Qillab yig'lab o'tirishadi. Men bir oygina borib, arzi shavkatimda bilan bir oygina o'qib, xayrlashib kelsam maylimi, menga yey jalta deb qo'yadi. Man dedi, arzi shavkatimdanni ko'zim qiymaydi dedi. Xullas, shu rasxotada kelib chiqqan holda, ikkinchi marta. Endi aytyapsizmi mana masalan? Soliha Samirani maktabga olib borib keladigan qanchaga borib kelish mumkin taxminan? U ham taxminan $150 bo'ladi. Garchi haftada 5 kun dars. Ertalab olib borib tashab, kechqurun olib kelinadi. Shu ham taxminan $150 qo'shimcha berishim kerak bo'ladi yo'l kirasiga. Xonimlar jentradan pastida yurishmaydi. Hurmatli ayollar, o'zingiz uchun bilib qo'yinglar, demak, erkaklarning puli ko'p bo'lsa ikkinchi xotinni bemalol orzu qo'shar ekan. Yo'q, to'xtang, tugatib oling. Men tugatib oling. Yo'q, kes, tugatasiz. Bo'lish kerak ekan. Demak, eringizning pulini oxirgacha ishlatinglar. Qoldirmanglar. Ha, men nimalar qilib qo'ydim? Zinhor va zinhor. Ikkita turmush qurishga ishtiyoqi balandlar. Faqat pulga bog'liq emas deb bu. Nafsda. Chunki qarang, mana bizda qarash ikki xil. Aytishadiki, mumkin. Ikkinchi xotinga uylanish mumkin deb qaraladi. Uzil kesin. So'rab ham o'tirmaymiz deyishadi. Endi ilm odamlari aytadiki, ikkinchi xotinga uylanish mumkinligining birinchi sababi ilgarilar eslang, Bani Isroilda 100 talab xotini bo'lgan. Ey Ummu Umayrani o'g'li, ey Ummu Maryamni o'g'li deydigan haligi xotinbozlar ko'p bo'lgani uchun 100 talab xotini bo'lgan va ularni qaysi bir 60-siga ham qaysi biriga navbat yetadi muhabbat bobida, e'tibor bobida. Dinimiz esa bu borada adolat qilib, shu nuqtai nazardan yo'q, 100 ta emas, 4 tagacha mumkin degan adadini qisqartirgan. Biz buni bayroq qilib endi ikkinchisiga uylanib, ayollarning qalbini xun qilishimiz qanchalik to'g'ri, lekin 100% men bu gapni to'g'ri aytayapman, masalan 100% o'sha musulmonlarga xos yashayotgan ayollar bunga ko'nadi. Chunki bu Allohning bu qarorini muhokama qilishga aligi yo'q. Zarurat ham yo'q. Shunday qarashadi, shunday o'ylashadi va bu to'g'ri ham. Endi buni shoira bachkanavozlikka yo'yish,
xotinni qo'rqitishga ishlatish yoki bo'lmasam xohlagan paytda e'tibor qiling, xohlagan paytda sabablar yo'q, vajlar yo'q, zarurat yo'q bo'lgan paytda ikkinchi xotinga uylanish ehtiyojini birinchi planga chiqarish, shu niyat bilan yashashni men qabul qilaman. Men yaqin do'stim bor, yaqin do'stlarim ko'p, Allohga shukr. Shu do'stim uylanayotganda turmush o'rtog'iga va uni qaynonasiga ham aytgan. Men fursat bo'lsa, zarurat bo'lsa, ikkinchi xotiniga uylanaman deb aytganda, rozi bo'lishgan u. Ha, ular rozi bo'lgan, lekin hozir o'rtog'im o'sha birinchi turmush o'rtog'i bilan baxtli va buni meni sezishimcha o'ylamayapti ham. İkinci xotinni tushunyapsizmi? Yo'q, men o'shani tez-tez suhbatimizda yo'q, men aytganman, zarurat bo'lsa deb, keyinchalik janjal chiqmasligi uchun. Nimaga shunaqa niyating bo'lsa, uylanishdan avval aytmading degan gap chiqmasligi uchun. Qoyil lekin. Shu nuqtai nazardan, ha, juda bir aql farosatli inson. Endi men shoirasiz Jamshid bo'lib, bir soniyaga Jamshid bo'ling, 2 soniyaga. Ko'zingiz oldida Dilnoza emas, Solixa turadi. Aqlli Solixa. Sizni juda ham olamlarga almashmaydigan Samira turadi. Tizzalari marmar polizda dub-dub-dub og'risa ham emaklab, uchib emaklab keladigan, yugurayotgan qiz, katta qizlaringizdan tez yugurib keladigan Oyisha. Siz ko'rdingiz. Qanaqasiga undan o'tib siz endi yana bir ayol orzu qilasiz. Va ularni bu nigohiga qanaqa nigoh bilan javob qaytara olaman shu narsada? Yana bir bor aytaman. Ideal erkak qidirmang ham va suhbat jarayonida muhtaram tomoshabinlar menda yasamanglar ham, lekin to'g'ri javob beryapsiz-ku, o'zingizni ichingizdan kelib chiqqan holda. Ha, endi o'g'il bolalar, o'g'il farzandlarim bo'lganda, uchtasini o'rinda o'g'il farzand bo'lganda balki meni qarashlarim boshqacha bo'lar, lekin hozir men qizlarimmi chiroyli tashvishlari bilan yashayapman-da. Yo'q, men erim xuddi shu gapni aytaradi. Xo'p, sen mayli, bolalarim oldida bir javob beraman deydi. Ko'rasan, mendan ko'ra seni ering idealroqda, o'rtoq. Yo'q, menga, siz Dilnozaga idealsiz. Shajjanamda. Ko'p javoblaringiz, yana bitta ko'p narsa ko'p aytadilar. Oldin seni orzu havasingni qilib bering, nolaverasan, u deyiladi, aytganingizda mablag'iga borib taqaladi-da. Ikkinchi ayol olish. Shoira, xatolarni yashirish kerak. Va ulardan xulosa chiqarish kerak. Ularni oshkor qilishdan ma'ni bormikin? Agar u individ sifatida meni o'zimga taalluqli xato bo'lsa, uni boshqa odam takrorlamasligiga ko'zim yetsa, unda oshkor qilmayman, yaxshi. Agarda ha, juda ham to'g'ri aytdingiz. Mana bu xatoni qilmaylar o'rtoqlar, men qilganman, quloq solmaganman deb aytgan bo'lardi. Mendagi xatolarning aksariyati Jamshidga taalluqli xatolardi. Xato va xatochalar. Shuning uchun ularni oshkor qilish emas, xulosa chiqarib keyin safar qaytarmaslikka harakat qilish. Shoira, bilasizmi, meni hayotda eng yomon ko'rgan narsam, buni ilgari aytganmanmi yo'qmi, meni maqtashsa yoqtirmayman. Bu meni tanamda yomon hodisalar bo'ladi, yuragim tez urib ketadi, qon bosimim ortadi, ko'zim qaralashadimi yo nafas olishim qiyinlashadimi, o'zim idrok eta olmaydigan bir hodisalar sodir bo'ladi. Shuning uchun ham maqtalishga moyil bo'lgan hodisalarda o'zim tezroq tugatsin, ishq tezroq tugatsin, men haqimda gaplarni deymanda, kamsitilishni unutar ekanman. Kamsitilganman, ko'p emas, kamsitilganman. Masalan, noo'rin odam kamsitsa, bilasiz, ha, mayli, kichik siyosat, yoshlik qilyaptida, mayli, o'tib ketadi, o'zini qo'lga oladi. Masalan, ustozlik gapirsa kamsitish hisoblanmaydi-da, men doim uni o'zimga dars qilib olsam, yutaman. Bilmadim, murosa har doim meni qutqargandi. O'shaning uchun ilgari shoira bir narsani aytaman. Rafiqam yaxshi taniysiz, mendan avval intervyu bo'lgan. Qaysi erkak tan olib aytsa xursand bo'laman, lekin men hozir tan olaman. Aytaman, Dilnozadan g'ibat qilmasligini o'rganganman deb, o'sha g'ibatga yo'l qoldirmasdi. Demak, menda moyillik bo'lgan, bo'lmoqdi gul bo'lgan, chunki biz jurnalistmiz. Kimdadir tahlil qilamiz. Umuman olganda biz bandamiz. Qulmiz va uni tan olib yashashimiz ichida g'ibat qilib qo'yish ham bor. Gapirsam og'zimga yopardi-da, masalan, qaysi ma'noda zo'r odamman dedi. Mash qilsam, yo'q. Endi sal rusizni moralashtirib, vrodi yaxshi odam edi, yo'ndirdi-da. Keyinchalik shularni fonida meni kamsitgan odamlarni ham masalan gapiradigan bo'lsam, endi qarang-da dedi. Lekin u nima deb aytdi dedi. Ma'no qilib, mana qanday dedi.
o'shanga o'zini bilmaydimi desam, men unga nisbatan biror betki choparlik qilmasdim, o'sha meni kamsitgan odamga nisbatan. Hozir kimligini ham bilmayman, ya'ni shunaqa hodisa bo'lgan ehtimoli bordi. Qarang, men bu gapini tahlil qiling-da, balki rostdan shu joyingizda korreksiya qilish kerakdir. Birdekin, ha, dedim aliga. Hamma gapirganlar ham kamsitayotgan, seni yomon ko'rgan hisoblanmas ekan. Lekin shoira bir narsa meni kamsitilmayman, lekin ensam qotadigan holat bo'ladi, masalan, IQ darajasi bo'ladi insonning, o'sha salohiyat darajasi deya qolaylik. Salohiyat darajasi sizga kundek ravshan. Unda narsisizm bor. Ya'ni o'zini sevib qolish bor. O'ziga mubtalo bo'lib qolish bor. Shundan keyin ham masalan sizni muhokama qilib ko'rsa, etagingni kesib qo'ch deydi-yu. Baraka top. Zo'r deysizlar. Buna qala o'lda yo'lda bir moralab turadigan shuna hodisalar bor. Lekin undirki bilmadim. Aytayapman, men kishilik jamiyatida hozirgi faol mass media jamiyatida unaqa qiziqish kuchli bo'lgan odam emasman. To'g'risi men shovqin-suron bilan yashash xolamayman. Bundan o'zimga ma'no yo'q, lekin shovqin bilan yashayotgan odamlarni jonni kuzatdim. Unda baxt barqib turadi, unda salohiyat, yashash tarzi. Masalan, o'zim jim bo'lsam-da hamma mana shunaqa jim yashash kerak. Diyomayman-da. Men o'zim ishimni qilyapman. Ular o'zini ishini qilyapti. Ular temperamenti qiziq qon, yayrab yashaydi. To'g'ri qaror Xudoga shukr bo'lmagan. Alloh to'g'ri yo'l ko'rsatdi. Chunki Alloh o'ziga tavakkul qilaman. To'g'ri va noto'g'ridan ham xulosamni o'zi to'g'rilaydi. Oila nomini o'zi chiroyli ifoda qilib turibdi-ku. Oila bu o'zbeklar bo'ldi. Oila bu o'zbeklar, chunki dunyoni kezishga fursat bo'ldi. Siz ham roza ko'p aylanasiz, boshqa qilasiz. Ularda oiladan ko'ra o'sha juftlik ustuvorroqda. Oila endi bu bog'lovchi rishtalar, farzandlarni ko'payishi yoki bo'lmasa ularni shirin tashvishi bilan yashay boshlashingizda. Oila darvoqa oila boshqatdan yoshlik bolalikni yashay boshlash. Chunki farzand tug'ilgandan keyin ularga qo'shilib katta bo'lasiz, o'tirib ona tili adabiyotimi, alif bosimi o'tirib yodlaysiz. Men yana o'sha birinchi sinfga jamshi qaytib qolaman. Oysha ham birinchi sinfga chiqsin inshaalloh. Menda kompleks yo'q ekan-ku, lekin yaqinda bir narsani bildim-da. Masalan, shoira hammalarda rakurs bor, telefonni olib qidirasizlar. Ko'pchilik qidiradi. Men shu narsani o'zimdan voz kechishga harakat qildim. Mana masalan, qarang, bu yuzim aytaylik, chizmasi tekisroq. Endi bu yuzimni qarang, chizmasi notekis, sezasizmi? Lekin buni men bilaman. Tushunasizmi? Mana men kompleksim shu darajada mayishilashib ketgan, ko'rasizmi? Shunaqa bo'lib qolgan ekan. Bu tomonimdan olsa yuzim katta, bu tomondan olsa yuzim o'sha erkaklarga xosindor, chiroyli chirtalar chiqib turadi degan narsa bor-da, buni kompleks desa bo'larmikan. Keyin qovog'imdan uyalganman. Pastki qovoq, bu qovoqlar bo'lsa pastki qopchalardan uyalganman deb ilgari. Keyin o'zimga yoqa boshlagan bu. Yaxshi-ku, deyman hali. Keyinchalik yalig'i buyragingiz og'rotdimi, jigaringiz og'rotdimi? Bu yuragim qattaligini bilmayman. Nimaga bu yuragim og'rish kerak? Odamlar ham qovoqdor bo'lganlar, odamlar ham qovoqdorlar va odamlar adalari ham qovoqdor bo'lganlar. Deb aytaman. Kompleks. Nimadan kompleks qilishim mumkin men? Qarang, nimadan? Hammasiga murosa qiladigan odamlar kompleks bo'ladi. Yo, shoira bir narsa savollaringiz bor, javoblaringiz bor, lekin uni aytsam, menga nisbatan qarashingiz o'zgaradi. Depressiya, ishsiz kulib yurasiz, depressiya. Yo, ayta olmayman-da. Keyin o'zingizga mikrofonni ochib ketayotganda aytaman. Yo, menda birinchi navbatda depressiya yo'q, ya'ni asosli emas. Aytsam, siz birinchi og'zingizdan otilib chiqadigan so'z Jamshid jinnimisiz deb olasiz. Qani et ko'ring. Yo'q, aytmayman. Ko'ndiramiz. Kengisi. Bu oxirgisi-chi? Oxirgisi bo'lsin, suhbatni boshlaymiz. Yo, depressiya yo'q, haqiqatda yo'q. Shu joyini beraman, Instagramda hamma sizni ezadi. Nima edi Jamshid depressiyasiz deb? Dilnozani safarda chemodonlarni sudrab yurish. Chunki uning ichida kolleksiyalar bo'ladi. Yoki bo'lmasam chet elga borganda, albatta qaysi qayerga borsak ham, Malayziyami, Istanbulmi, Milanmi, materiallar ortilgan chemodon bo'ladi. Sudrab yurmayman men deyman. Shora hozir men sizni xiyol aldavordim, lekin yana ham aniq javob aytganim yo'q. Eshitsiz kulasiz. Adashmasam, yo Dilnozadan, yo boshqa odamdan, yo o'zingizdan eshitganman bu narsani. Intervyuda bormi, yo'mi, hatto eslolmayman. O'sha uylangan paytingizda Piskentli bo'lgansiz va yashashga sizlarning joyingiz bo'lmagan. Va Dilnozam buvisining uyida yashagansizlar. Yo, buvisining uyida emas. Dilnozani Turkiyadagi xolalarni Sergelidagi uylar bo'sh bo'lgan. Ha, o'shada? Bo'sh bo'lgan. Ha. O'sha uyda xotiningiz yashaganmiz. 2 oy, ha, ayolimmi, Antaliyaga turmushga chiqqan xolalari bor. O'sha xolalari Toshkentdagi chiroyli uyni sotishga endi
U hovli bo'lgani? Yo, yo, yo. Dom bo'lgan. Keling, men tartib bilan gapirib beraman. Keyin o'shda yashaganmiz. Ana undan keyin buvimizni atrofidagi o'sha koreyslar, musulmon koreyslar bor, bu dunganlar deyiladi. Bektemir tumanida. O'sha buvimizni hovlilarini burchagida joy bo'lgan. U yer temir tesak axlat bo'lganda, ana o'shanga biz uyqurishga majbur bo'lganmiz. Chunki bilasizmi, bu birinchi navbatda o'zingizni uyingiz. Masalan, kosmonavtlar metrosida yashaganimizda ham u paytda biz uchun qimmatli qilardi. U juda ham sentr markaz bo'lgan o'sha paytda, hozir ham shunaqa, juda ham kosmonavtlar metrosida yashaganimizda Jemchug domlarini oldida ijaraga yashaganimizda ijara to'lovi juda qimmat bo'lgan. Va sezishimcha shahar o'sha ma'muriy markazlari, zamonaviy markazlari ham umumiy kommunal to'lovlar ham boshqalardan farq qiladi. Xohlaysizmi yo'qmi? Chunki u yerda qo'yiladigan talablar. Bu narsa bizga qiyinchilik tug'dirgan va keyinchalik buvimizni o'zlari taklif bildirganlar. Shu joyda bo'sh yerim turibdi, uyquringlar. Shlakoblokdan uyqurganmiz keyin. Endi orzu havas qiling. O'sha shlakoblokdan qurgan uyimizga yangi xolodilnik, yangi oshxonani mebellari, yangi kreslo, divan. Har hafta men o'sha uyga nimadir olib kirishga harakat qilardim. Divan. Katta divan, kichkina ikkita kreslosi bilan ikki xonali uy qurganmiz. Shlakoblokdan buvimizni quruvchilari bepul qurib bergan, chunki ular raza uy qurishga qiziqadigan inson bo'lgan. Va uy o'sha uylarda ijarada turadigan, narigi burchakda ijarada turadigan odamlar ijara pulini nimasida mana shu uyni ko'tarishga bepul qurishga yordam bergan, lekin baribir pulni berganmiz. Rozilik bor. O'sha uyga har hafta yangi narsa olib kirardim, kreditdan olib. Kredit Aziyamida, shunaqa bo'ladi, Texnomartmida. O'shandan katta o'sha birinchi paytda ploskiy ekran, o'sha tekis ekranli televizorlar, haligi suyuq kristalli emas edi-da. Birinchi LG televizorni olib kirganman, katta televizor. Keyin uy kinoteatri olib kirganman. Shunaqa rasa orzu havas bilan o'sha uyni to'ldirganmiz. Darvoq o'shanda radioda birinchi ishlab yurgan paytlarimiz bo'lgan. Uyda ko'p yashamadik. 2 yilmikin 2.5 3 yil yashadik, lekin mazza qilib yashaganmiz. O'zda tashlab ketganmizlar yoki hozir ham o'sha uy bizning nomimizda. Bizga chizma qilib o'tkazilgan. U yerda hozir ijarada odam yashaydi bilishimcha. Shunaqa. Shunaqa hozirgi taqdir. Endi bar buvimizni balansida bo'lgani uchun o'shda o'sha paytdagi eslasangiz, qonunchilikka binoan meni Toshkentga 100% propiskaga ko'chib o'tishim uchun hozir endi muammo emas. Toshkent viloyati, ilgari Toshkent bo'lsam, Piskent. Axborotda borganingizda ham anaqa shtatdamasligim uchun ham propiska bo'lmagan uchun shunaqa deyishardi. Endi axborot emas, nimaydi, ochiq muloqotlar davrida unga ham ancha o'tib ketdi. Ana o'shanda qonunchilik ruxsat bergandiki, er xotin, xotin er. Faqat er xotin erining propiskasiga xotin o'tishi mumkin bo'lgan punkt yoniga xotinning propiskasiga ham qo'shilish mumkin bo'lgan joyda unumli foydalanganmiz. Unga binoan esa o'zimizning shaxsiy uyimiz bo'lishi kerak bo'lgan. Tushundingizmi? Va bu juda ham yaxshi variant edi. O'sha uy bahonasida shunaqa propiska ham o'tib olgansiz. O'zimiz qurganmiz, buvi roz yordam berganlar. O'sha ovqatlarigacha Dilnozacha erkalik qilardi masalan. Buvi quruvchilaringiz ovqat so'rayapti, bermadingizmi deb shu darajada bo'lganda. Quruvchilaringiz har tomonlama yordam berishgan. Keyin odamlar bizning bog'imiz bor, o'shdan teraklarni olib ketinglar, ustiga qo'yishga vassalmi shunaqa deyiladi. Deyishardi, keyin kimdir eshik olib beramiz deyishgan. Yo'q, xudoga shukr, o'zimizdan asosan ortmagan, o'sha paytda kreditlar olganmiz, shunaqa qilib qurgandikda. Uch xonali uy hozirgacha turadi, podval bilan qurgan ekanmiz, erinmaganimizni qarang. O'sha paytdagi dush kabinkalarini ko'rsangiz, biz Bektemir tumanidagi qanaqadir hovlichada emas, koreyslar orzu havas qilib qurgan yangi tipdagi uylarda turmiz shekilli deb o'ylaysiz-da. Umrzoqov Jamshiddan, Jamshid Umrzoqov bo'lguningizga bo'lgan qadar o'sha sinovli kunlaringizda eng yoningizda turgan odam Dilnoz Babir, to'g'rimi? Yo, hamma shoir opamlar. Chunki men oliygohni tamomlashim. Oilali bo'lganingizdagi ayol kishining o'rni juda katta-da. Opa singildan ham ko'ra, to'g'risini tan olish kerak, ukadan ham ko'ra. O'zim mana qarang. Ha, turmush o'rtog'im har tomonlama menga hozir ham maslakdosh, ko'makdosh bo'ladi, lekin sizni erkin, bugungidek haligi mana menga o'xshab deyarli yalpayib o'tirib olib intervyu berishingizda
kattalarning sizga ishonchi, birinchi navbatda duosi, duosining qo'rg'on bo'lgani va bizni bezovta qilmagani, bizni masalan yaxshi top tutgan hisoblanamiz-da. Masalan, radiodan topganman, bilasiz, keyin televideniyada ham ishlaganman, parallelda yodingizda bo'lsa kerak, bu paytlarda ham o'sha xizmatlarga chiqardim, boshqa bo'lardi, ana o'shalardan yomon ishlab topmasdik-da. U dizaynerlik sohasida yaxshigina mavqega va yaxshigina byudjetga ega edi. Bunaqa har ikkala tomondan iqtisodiy imkoniyati yaxshiroq bo'lgan insonlarni ota-onalar odatda so'rashga haqli edi. Lekin ota-ona biron marotaba pul so'ramagan-da. Qani ja o'zingizga qo'yib bersa, bilganingizcha ishlatasizlar deb biror marta so'rashmagan-da. Biror marotaba qoyil. Garchi bunga 100% nima desamki, asoslari bordi, haqlari bordi. Shu ma'noda u bu tomonda esa Dilnozani uydagilari bizga shu muhit bizga juda ko'p yordam bergan. Masalan, keyin mani vazira opamlar, masalan, va rahmatli onamlar farzandlarimizni katta qilib berishdi. Masalan, nechiyamdir oyligida o'sha bizani mana uyimdagilar qarab berishardi. Shunaqa Dilnozam shu narsaga alohida to'xtalib o'tgan. Mani bo'lgan onam, Samirani katta qilganlar. Opamlar masalan uni keyinchalik. Yana bitta Shoirapani qizlari ham kel, o'sha kuni keldi. Gulnora, Gulnora, ha, to'g'ri, Gulnora ko'p qarardi, Yulduz degan senim qarardi. To'g'ri. Shunaqa. Endi Shubohona, sekin ayolingiz uchun 5 ta narsa uchun rahmat aytib keting. Bu shunaqa talabmi? Ko'rsatuvdi. Sizga ham Dilnoz rahmat aytgan, siz ham rahmat aytdi. Dilnoz. Shoir. Shoirani qara. 5 tagina sabab qo'yibdi. Mani hayoliy bloknotimda esa senga rahmat aytadigan ro'yxatimni ketib ko'rinmaydi. Ular qo'shilgandan qo'shilib boradi har hafta. Har hafta mana yana bir 4-chi inshaalloh farzandimizga homiladorligida chekayotgan aziyating uchun banda sifatida hech narsa qila olmasligim, erkak sifatida bir narsani harakat qilib do'ndirib qo'yaman, lekin banda sifatida o'sha og'riqlarning yarmini ola olmasligimdan, bunga ham ma'nan ham jismonan qodir emasligimdan shu ro'yxatga qo'shildi. Buning uchun rahmat deyman. Bungacha bo'lgan hamma narsa uchun o'ziga rahmatini aytganman. Shuning uchun shoira adadini qisqartirib qo'ydi, 5 tagina dedi. Xo'p, 5 ta eting, endi bitta aytdingiz. Millionlab narsa uchun undan minnatdorman. 5 ta asosiysini ayting. Menga turmushga chiqqani uchun. Qo'lini men so'ramaganman, lekin opam bilan. Ikkinchi opam bor. Palto tiktirib ko'rganlarda. Keyin bor bo'lish qizi kelin qilamiz deganlar. U yerda ham qaynonam sal ikkilanganlarda Dilnozdan xolasi. Dilnoz shu bola bilan ko'sayon qaradi. Hozir senga katta uylar bor, hayhotda uylar bor. Boyladan qiziqishyapti. Chevar deb qarashardi, endi chevar deb qiziqishyapti. Unga bersak hovlisini supurib olib ketasan. Shu bolaga xo'p degan deb qaynonam yirmasni qaynatam bilan Piskentga kelib hovlimizni ko'rib ketishgan. Devori ham yo'q atrofda deb endi Piskent. Men qishloqda emasman. Shahardamanu, lekin bizda avvaldan o'sha devor masalasida bizning qarashlarimiz, ota-onamiz qarashlari bo'lganda, mana to'g'ri chegara bo'ladi. Deb turganmi, devor bo'lmagan. O'sha chegara keyinchalik mana hozir endi bo'lgan. O'shaning uchun ham borib ko'rib ketishganda, voy, shutlida hovlilar supurib yurasanmi? Bilasizmi, birinchi bo'lib Dilnozani o'zi tegaman degan. Keyin orada bir ziddiyat, bir ayol aralashib qolib. Ayol qanaqa ayol? Endi uni aytib o'tirmay. Bir ayol noto'g'ri yordam bermoqchi bo'ldi, noto'g'ri aralashib qolganlarda. Dars ketgan, pishib turgan savdo dars ketib qolganda, keyin onamlar diplomatlik qilganlar. Men u ayolni yollamaganman. Siz ham yollamagansiz. Ha, endi Jamshid bilan Dilnozani taqdiriga befarq bo'lmagan insonda. U yerda yashaydigan Jamshid kelin qiladigan men bo'ldi. Aras biroz bo'lmasin. Ertaga boramiz deganlar. Qaynona shunday keldi. Shu qaynona uchun sabr beraman. Hozir ham onamni, onamni eslasalar bitta ko'zlarida yosh qalqib duo qilaladi. Bitta entikib Qudam Xolida opamni ham joylar jannatda bo'lsin iloyim. Ey deb qo'yadi, qanaqa ayol edilar ya, dedilar. Shunaqa.
siz ham qaynonangizga bo'lgan munosabatingiz o'zimni ko'zim bilan ko'rib, men havasim kelgan. Endi zo'r ayollar. Yo'q, borib pul to'lab berib, esingizdami, bankda uchrashib qoldik-ku. Labzedi bankda nimagadir uylari sotilganmi yoki sizlarning uy sotilganmi, oldi berdi deb qaynonangizni olib yurgansiz-da bankda. Keyin haqida tashab qo'yganmi keyingi bankka sizning qaynonangizlarni. O'shanda munosabatingizni ko'rib juda ham havasim. Zo'r insonlar-da. Mana masalan, kuni kecha ham bir kun yotib Oyishaga qarab ketdilar. Endi hozir sal taksi ko'z payti bo'lgani uchun bilmadim. Bizda yomon obrazni o'zi yo'q. Yomon odam ekan, yomon obrazi o'zi yo'q-da. Kayfiyatlikdami? Nima sabab deb bo'lasiz? Mana yomon yo'q. Duo. Chunki biz yomonlik qidirishni yaxshi ko'ramiz-ku odamlardan. Siz yomonlik qidirmaysiz, bilasizmi? O'sha o'zini ideal ko'rsatadigan odamlarni aslida qanaqa chirkin yashayotganini ko'rsatishga va ro'y-ros havola qilishga odatlanganmiz. Buni shunday ifoda qilsak to'g'ri bo'ladi. Agar biz yomonlik qidirsak, unda shaytonlik yashayotgan bo'lamiz-da. Shoira, siz xususan zinhor va zinhor bunaqa qilmaysiz. Mana hozir bitta asosli Jamshid. Sen ko'radiganlar hammasi ham oilada yolchigan odamlar emas deysiz. Demak, ular bir narsani o'rganish uchun qaraydi mana. Kuzatadi, boshqa qiladi. Darvoqa Dilnoza bilan intervyuni oylab ko'ra olmadim. Voy, shunaqa ham ko'p intervyu bo'ladi. Menga xronometraj masalasida sabr, besabrroqman-da. Ko'raman, albatta ko'ramadim. Bir kun keyin tongga qadar ko'rib qo'ydim. Bilasizmi, u yerdagi izohlarni rosa havas qilishar ekan. Men bilmagandim. Endi mazur tutinga boshqalar bilan qilgan intervyuni ham keyin ko'rdim-da. Toshbo'ron yaxshiroq deb undan ko'ra. Shunaqa toshbo'ron qilishar ekan. Mana men ismini aytmayman. Xayolimdan ham ko'tarilar kim. Mana u odamda o'zini hamma narsani joyida deb ko'rsatish ustuvor. Men esa bilasizmi, men baxtli odam baxtli ekanini ko'rsatmaslik kerak va shu kunlarda baxtli bo'lishni kutayotgan, baxtsiz demaylik, baxtsiz bo'lmaydi-yu odam. Baxtli bo'lishni kutayotgan, bu borada izlanayotgan odamlar o'sha o'tish davrini ko'rsatib qo'yish kerak emas-da. Esingizdan chiqarmaysiz, siz yomonlayotgan odam oilangiz a'zosi bilan ertaga munosabatingiz yaxshi bo'lib ketadi, lekin yomonlagan auditoriyangizning ko'zingida o'zingizcha yomonlagandingku, mamna qaydiku bu, endi yaxshi bo'lib qoldimi degan eski taassurot qoladi-da. Masalan, shoira Yunusova. Birinchi bora radioni studiyasiga kirib, men sekin proba topshirib ko'rmoqchiman Jamshid aka. Shoir qilma bu ishni, o'rtoq qilma, sabr qilgin. Sabr qilgin, ozgina mazam bo'lmay qoldi. Chiqib oling, ozgina shug'ullanish kerak ichingda. Nega, nega necha safardan beri men kirib o'zim topshiraman desam yo'q deysiz. Shoira, ayrim talaffuzlarida nuqsoni bor bo'lgan qizni eslab qolishlaridan qo'rqaman. Anu qizmi, yana anuni gapira olmaydigan yoki talaffuzida men buni oxirigacha ishlamagan qizmi deb eslab qolishlarini xolamayman. Anu o't olov qizmi degan ta'rif boshqacha. Tushundingizmi yoki Jamshid siyosiy savodxonlikda proba topshirmay tursan, hali o'rganadigan narsalaring ko'p. Nabuxor Karimova shunaqa desalar, Dilshod Nazirov shunaqa desalar, Madam aka shunaqa desalar. Haqqi bor odamlarda. Tushundingizmi? Shunga binoan biror turmush o'rtog'ini yoki biror yaqinni yomonlashdan avval ertaga munosabat yaxshi bo'lib ketsa, yomonlagan auditoriyang seni baribir o'sha falsafa bilan eslab qoladi-da. Odamlar shunga moyil, odamlar shunaqa yomon tomonlarini ko'proq eslab qolishga moyil, tabiatan o'zlarida shunga ehtiyoj sezishadi. Falsafashunoslik fanlari doktori Jamshid Umrzoq. Uchtasi qolib ketdi, ikkitadan rahmat aytdingiz. Qolgan hammasi uchun rahmat. Uchta narsa uchun ham. Ha, hammasini aytsam uyalib ketasan, shoira. Qani, ayting, ne uyalaman? Chiqtiringsan. Uchta kamera yo'q edi, chiqtiringmish. Yo, hammasi uchun rahmat. Oyisha, Soliha, Samira uchun. Onamlarni Dilnozani raza yaxshi ko'rganlari uchun nimasiga rahmat demasligimga, toshkentli qizlarni kelin qilmanglar deyishardi. Dilnozadan kelib chiqib aytaman. Bemalol kelin qilinglar. Rossa ham ba'mani oilalar toshkentlikda ham. Endi qanaqasini topishingizga bog'liq deb aytardilar-da, onam rahmatli. Juda ham endi yolchiganlar. Men o'zi akalarim ham, umuman otam, onam kelinlardan raza yolchishgan. Zo'r odam, pochchalar ham tilla insonlar. Kelinlar ham juda ham kelin oila, hammasi zo'r odamlar. Opa singillarim dedi. Juda ham zo'r odam. Ko'p oilali, farzandli oilalarda romantikani saqlab qolish qiyin. Yo, qanaqa? Chaqata dasturxon atrofida oqqan qaymoqli non, qiyom, yana non botirib yeysan, qanaqa romantika bo'lishi mumkin? Mana eng katta akam shunaqa tarbiya qilganlarki,
o'g'illarini o'g'lim demasdilar, adam onam bizani oldimiz. O'g'lim demasdilar, Jamoliddin dirdilar. Erkalamasdilar, tizzalariga olmasdilar. Men endi sal shunaqa Oyshani, Soliha Samirani kichkina tizzamga olardim. Shunda xayolimga bir kelardi akamlar. Shu ish qilmaganlar-ku o'g'illariga. Endi biz shunaqaroq bir avlod bo'lib qoldik-da. Shunaqa tarbiya bo'lgan. Keyin ochiq chehra bilan hech qachon neytral chehra bo'lardi, o'sha mulohazali chehra bo'lardi. Masalan, kelinoyimni chaqirganlarida ham onasi demasdilar, ismlarini aytardilar. Marhabo qaravor dirdilar. İkinci akim ham shuna qilarlar. Uchinchisi ham mana 4-chi va 5-chini bizda sal xiyol boshqacharoqmiz, xiyol. Ozgina chaqirasiz, xo'p. Ozgina. Yo, ismini aytaman, ismini aytaman. Yo, qanaqa deb chaqir? Onasi. Ha, yo, onasi deya olmayman. Ha, yoshmiz u. Onasi. To'g'ri, serfarzandroq oilaga kiramsiz ham mana, lekin yoshmiz u. Onasi. Onasi deydimi sizni? Jamshid aka, kelganingiz uchun, ochilganingiz uchun. Rahmat do'stim. Vaqtingiz ayamasdan bir intervyu berganingiz uchun kattakon rahmat. Sizga taklif uchun katta rahmat. Oilangizni rosa hurmat qilaman. O'g'lingiz 19 yoshga to'lganini eshitib juda xursand bo'ldim. Ilohim, farzandlaringizdan, oilangizdan yolchigansiz, ishingizdan ham yolchigansiz. Har doim shunaqa oshiq olchi, hamkasb sifatida bir-birimizni ko'rganimizda qanaqa zo'r hayotda ko'ryapsizmi hozir ko'rganimizda anu muammoing hal bo'ldimi? Anu kasaling bezovta qilmayapti emasdi. Ochiq chehra bilan uchrashdik. Har doim shunga qodir qilsin. Muhtaram tomoshabinlar, qadrli YouTube kuzatuvchilari, Mirsodiqova bilan ko'rsatuvini an'anadan farqli o'laroq men Jamshid Muzoqov yakunlayman. Bu ko'rsatuv onlayn formatda davom etadi. Yana kimlar bilan suhbat qurishni xohlaysiz? Umuman boshlovchisi men bo'lishni xohlaysizmi? Hadib ruscha aralashtiradigan mening singlim, hamkasbim, shogirdim, shoiramasdan men ham bo'lishni xohlaysizmi? İkinci sonunda Mirsodiqovaning loyihasida Jamshid Umurzoqov bilan deymiz. Keyinchalik patentlab olsam Umurzoqov bilan deb qo'yamiz, nima deysiz? Izoh qoldiring. Boshlab qilaman. Rahmat Jamshid aka. Salomat bo'ling, rahmat. Sizga rahmat. Sog' bo'ling. Azizlar, like qo'yishni, obuna bo'lishni, izoh qoldirishni unutmang, deysi unuttilar. Sizlar unutmanglar. Albatta. Ha, izohlar o'qiyman qani. Izohlar o'qinglar. Tunov kuni deydi, xo'jayiningga borsam, nosqovog'imni to'ldirib bersam, nosqovog'imni oxirigacha to'ldirmadi desa, qo'yavering, erim qurg'urasi shunaqa anaqada deydi. Shu boladan ko'rganmisiz? Erim qurg'urasi shunaqa qurum sog'da deydi. Mana bu kimni qo'la deydi, ko'rganmisiz? Oshayotganda. Tovog'ini kesinglar, bu yomon yomon narsaga ishora, u yoqda u jazmani bilan o'tirgan bo'ladi-da. Lokin yeringizga borsam, nosqovog'imni to'ldirib bermadi. Kim qo'ladi? Qo'yavering. Erim shumaga rozi shunaqa qurumsoqda dedi. Yana u o'ynashga o'mollayapti. Qo'lingiz qani? Mana dedi. Mana bu qo'l kimniki dedi. O'zing kimsan dedi, ko'rganmisiz?